السلام عليكم. ودري السلام عليكم. سلام عليكم دادا. أيوم سلام عليكم دادا جان. سلام عليكم. أوكي طغى خلص جناب. جناب يحشي مسيس يحشي الليلة ما هب كيو بلا معلومات انجز خلقه. معلوماتم ما معلوماتم معلوماتم عالي. Üç yıl Respublikada yegane bo'lgan Sirkavoy kollejda o'qiganman. To'rt yıl Abdulla Qodiriy nomidagi Toshkent davlat madaniyat institutida o'qiganman. Ikki yıl magistraturada ham o'qiganman. Xullas, ma'lumotim oliy. Voy, san'atkorman deng? Ha, san'atkorman. Voy, men o'zim ham san'atni yaxshi ko'raman. Yo'q. Tushunarli. Hosh kiyo bola, qayerda ishlaysiz? Mamma, bilasizmi? Haligi men nima desammikan? Haligi manzilini yo'qotib qo'ygan, qiynalib qolgan odamlar bo'ladi-yu. Shunaqalarga o'z manzilini, yo'lini topishga yordam beraman-da. Psixologmisiz? Yo'q. Taksistman. Taksist. Lekin bilasizmi? Lekinchi, qizingiz qo'yib qo'ygandek sizga o'xshar ekan. Go'zallikki hammasi sizdan olingan ekan-a? Voy, o'g'ey. Rostdanmi? Burunlari xuddi o'zingiz, kopiya. Voy, rahmat. Qomatlari ham xuddi o'zingiz. Voy, ko'zlarichi? Ko'zlari ham xuddi o'zingiz. Voy, rahmat. Belidagi holichi? Belidagi holi ham-chi, xuddi. Ya, tushunmadim. Belidagi holini siz qayerdan bilasiz?